keyingi randa 9-si tezlik. Ruxsat berilgan tezlik. Bir yo'l bor 40 deb yozib qo'ygan. Bu yo'l bor 50 degan. Ha, yo'llar bor. 200 yursa ham bo'ladigan yo'llar bor. Katta yo'llar. Lekin oddiy siz bilan biz yuradigan yo'llarda shunaqa tez yurishlik nima? Ayrim mamlakatlarda belgilangan tezlikdan oshib ketib, shu tezligi sababli halokatga uchrab o'lsa, janoza o'qilmas ekan. Chunki o'zini joniga o'zi qasd qildi degan hukm aytilar ekan bu odamga. Demak, belgilangan tezlikdan oshib ketib, shu tezlik sababli birovni o'ldirdi, qotillik yelkasiga ilinadi qiyomatda. Hamda o'zini o'zi qatl qildi degan hisob kitobini yelkasiga qo'yiladi. Tez yuradigan kishilar o'ylab qo'yinglar, o'zingizlarni o'zingizlar qatl qilmanglar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam misol aytamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, bizni oldimizga qaysar tuya minib kelmanglar dedilar. Ya'ni qaysar tuya haliga bir fe'li bor, shu peliga qolganda hech kimga qaramay tepalab ketadigan, shunaqa shapaloq otadigan tuya. Bir kishi minib keladi shunaqa tuya. Tuyasi boyaga fe'li tutib qolib, egasini tepalab o'ldirib qo'yadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam shu kishining janozasini o'qimagan. Tushundinglarmi? Shuning uchun sekinroq yuringlar. Alloh taolo bergan jonni ehtiyot qilinglar. Undan tashqari haydovchi akalar. Sizlar oilali bo'ldingiz. To'rtta farzandli bo'ldingizmi? Endi siz farzandlarning mulkisiz. Tushuntira oladimmi? Agar siz o'lsangiz, uchta bolaga qarovchi qolmaydi. Siz endi o'zingizning mulkingiz emassiz. Siz farzandlaringizni, oilangizni mulkisiz. Farzandlaringizni, oilangizni mulkini ehtiyot qiling. Agar o'zingiz o'ziga kerak bo'lmasangiz, bolalaringizga keraksiz. Katta-katta avtobazalardan chiqib ketishda yozib qo'yardi, ko'rardik. Dadajon, biz sizni kutamiz deb turardi. Yozib qo'yardi, bir ayol bolasini ushlab turgan, xullas chiqib ketayotganda ko'zingni och, uyingda bolacha qayin bor degan narsani yib qo'yardi. Tushunarlimi? Haydovchilar, farzandlarimiz uchun o'zimizni ehtiyot qilaylik. Vala taqtulu anfusakum innalloha kana bikum rahima. Alloh aytadi, hamda bir-birlaringizni o'ldirmangiz. Ya'ni o'zingizlar o'ldirmanglar, albatta Alloh sizlarga mehribon bo'lgan zotdir. To'g'ri, inson shoshilib bir joyga ketayotgan bo'ladi, eli o'lishi yozgan ekanda tez yurmasa ham o'lardi-da deyishimiz mumkin. To'g'ri, Allohning taqdiri bo'ladi. Lekin shu taqdir bo'lgandan keyin, demak, shuna bo'lib o'lishini yozgan ekan deb biz taqdirni ish bo'lgandan keyin hujjat qilamiz. Ana shu musibat, falokat yuz bergunga qadar shu halokatga kirmaslik sabablarini qoyim qilishimiz kerak. 40 dedimi? Bilingki, o'sha 40 deb qo'yganda bir hikmat bor. Chunki shu ishni ustalar belgilagan. Masalan, u o'sha belgini ilib qo'yganlargacha hech narsa emas 50 deb qo'yish yoki 100 deb qo'yish. Shu sharoit, shu yo'lda keyinligi odamning gavjumligini hisobga olib 40 deb qo'yibdi. Ukalar rozi bo'lib yuraveringlar-da. Shu yo'l 40 yurishlikka mos deb belgiladimi? 40 yuringlar. Uyatmas ukalarga yurish. Ayni shariatni talab ekan. 50 yurib bo'ldingmi? Yelkanda boyaga bir gunoh turadi.